Har qo'yilayotgan videolarimizga sovg'a o'ynaymiz, bilasizlar. Bu videomizga ham bitta like bossangiz, 20 ta o'rtog'ingizni jo'natib qo'ysanglar, sovg'a sizlarniki bo'ladi. Mana shu 8 ta korobkamizda yangi tovarlarimiz kelgan. Bu yerda hammasi норка shubalarimiz bo'ladi. Sizlar uchun eng chiroylilarini olib kelib qo'yganmiz. Bu yoqda birinchi korobkamizda chiqqan narsamiz ёлочка fason Sobol цвет i. Opalarimiz uchun juda ham chiroyli qilib turgan fason. Ko'ryapsizmi? Ranglari juda ham сочный qilib ishlangan. To'q emas, och emas, o'rtasi. Buni ranglari Sobol цвет bo'lyapti. Razmerlarimiz 36 dan boshlab 54, 56, 58 razmerlargacha bor, xudo xolasa. Keyingi korobkamizga o'tamiz. Mana Sobol цвет imiz, bu ham och цвет i bo'ladi. Кожаный belbog'lar bilan kelgan. Yoqalari английский yoqa, kostyum yoqa bo'ladi. O'rta yosh, yosh и yosh kattalarga ham kiysa bo'ladigan variantimiz. Xullas, hamma yoshdagi ayollarga ketaveradi. Bunimiz Chanel fason bo'lyapti. O'rangan ayollarimiz uchun eng практичный variant. Rangi Sobol цвет da ochiq bo'lyapti. Английский yoqamiz bor bu yerda и yana razmerlari xohlasa hammasidan bor. O'tgan yili qorasini oldingiz, endi kelib mana bu rangidan olib keting. Bilasiz, sifatlari yaxshi bizada. Bu korobkamizda серый shubamiz bo'lyapti. Uzunligi 1.10 talik, orasidan стрижка o'tgan variantimiz. Astarlari oq qilingan, juda ham chiroyli, mexlari импортный sidan kelgan. Bu yerda Chanel sobilimiz to'qi. Uzunligi 90 santimetrlik bo'lgan shubamiz. Mexlari импортный bo'ladi. Qo'llarini yechib kiysanglar ham bo'ladi, mana ko'rasizlar. Qo'lini yechib olasizlar, qo'linglarda anavi bilak uzun soatlarni ko'rsatib kiyib yuraverasizlar maza qilib. Bu korobkamizda pastga qarab tikilgan. Mana bu цвет imizni, modelimizni qora цвет i. Qora цвет i bo'lyapti. 110 talik pastga qarab tikilgan fasonimiz и o'rtasida стрижка si o'tgan variantimiz. Bu ham manimcha ana seriyadan bo'lsa kerak. Bu xuddi shu seriyadan ekan mana. Bu yengillik narsa. Bundan hali sotmaganmiz. Endi kelib bemalol olsanglar bo'ladi. Yangicha tovarlarimiz kelgan. Chanel 80 talik, 90 talik ekan, uzr, adashimman. 90 talik bu modelimiz har doim ketaveradigan model. Modasi o'tmaydi, rangi kiyim tanlamaydi, bemalol xohlagan kiyimlar bilan moslashtirib kiyib ketsanglar bo'ladigan fason. Opajon, черный brilliant bor, черный brilliant deb bilasiz-ku. Kiyib yurasiz, черный brilliant. Agar eskirgan bo'lsa, yana bitta olib oling, maza qilib kiyib yurasiz. Sinovdan o'tgan variantlarimiz. Bu korobkamizda ham черный brilliantlarimiz kelgan. Kimga черный brilliant haqiqiylari kerak bo'lsa, норка ni To'g'ri imperiyaga kelaverasizlar. Xudo xolasa 40% chegirmada 31 dekabrgacha ketyapti. И плюс like bosib ketsanglar, sovg'a ham beramiz sizlarga. Xayr, salomat bo'ling. Yana ko'rishamiz.